O'sha Charlie Hebdo jurnalida Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni karikatura qilib chiqqan vaziyat shuni taqozo qilib qoldi. Ularda Fransiyada. Endi buni nima maqsadda qildi? Saylovlar yaqin. Fransiyada ko'proq ovozni olish harakati bor. Fransiyani siyosiy vaziyatini tekshirsangiz, 6 million musulmon bor Fransiyada. Millatchilar musulmonlarni yomon ko'radi. Ya'ni skinheadlar. Bilamizmi ularni? Ular oliy irqimiz deydi, musulmonlarni yomon ko'radi. Ovoz olishlik uchun bunga o'xshagan o'yinlarni, siyosiy o'yinlarni amalga oshirishadi. Hatto Ozarbayjon-Arman urushlarida ham Fransiya bilan Turkiya o'rtasida kelishmovchilik bor. Armanistonni ko'plab qo'llab-quvvatlayotgan Fransiya. Chunki bu dinimiz, payg'ambarimiz bizni nima deb haqorat qilsa qilsin. Bu gapni gapirsangiz nima deyapti ular? O'sha Fransiyani puli bilan harakat qilayotgan radikallar. Xo'p, birinchi savolingiz siyosiy vaziyat, hozirgi holatda biroz ishora qilib o'tdim. Fransiya ya'ni prezidentini munosabatlari. Odatda bir necha muddat oldin o'sha Charlie Hebdo jurnalida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni karikatura qilib chiqqan bir darnak, ya'ni gazeta redaksiyasi ularga nisbatan radikal ma'noda ya'ni hujum bo'lgan va ulardan 11 ga yaqin odamni o'ldirishgan va shuni sudi boshlanayotgandi. Sudi, sud jarayonlari. Ana shu sud jarayonlari kelgan paytida vaziyat shuni taqozo qilib qoldi. Ularda Fransiyada. Nima qilishdi? O'shadan foydalanib yana o'sha Charlie Hebdo'ni karikaturasini qaytadan yana choptirish. Endi buni nima maqsadda qildi? Saylovlar yaqin. Siyosiy tarafdan qaraganda. Macron shu orqali Fransiyada ko'proq ovozni olish harakati bor. Fransiyani siyosiy vaziyatini tekshirsangiz, 6 million musulmon bor Fransiyada. Lekin 20 milliondan oshiq millatchi bor. Millatchilar musulmonlarni yomon ko'radi. Ya'ni skinheadlar. Bilamizmi ularni? Ular oliy irqimiz deydi, musulmonlarni yomon ko'radi. Ovoz olishlik uchun bunga o'xshagan o'yinlarni, siyosiy o'yinlarni amalga oshirishadi. Va bu bilan birga Fransiya bilan Turkiya o'rtasida iqtisodiy masalalarda, siyosiy masalalarda o'zaro kelishmovchilik bor. Hatto Ozarbayjon-Arman urushlarida ham Fransiya bilan Turkiya o'rtasida kelishmovchilik bor. Armanistonni ko'plab qo'llab-quvvatlayotgan Fransiya. Ozarbayjon tarafda Turkiya turibdi. Bu siyosiy o'yinlardan foydalanish uchun ular bu ishni qildi. Va bu o'rinda Turkiyani prezidenti ham siyosiy ma'noda, ya'ni foydalanishga harakat qildi. Butun islom ummatini payg'ambariga nisbatan bunday haqoratni biz ko'tara olmaymiz. Albatta bunga qarshi biz munosabat bildiramiz dedi va qo'pol qilib aytganda jinnilikda aybladi. Jinni dedi, bu ruhi nosog'lom, bir davolansin dedi. Va bu hozir shu masalaga ko'tarilib ketdi. Bizni munosabatimiz shariatda hech qachon hech bir joyda bunga o'xshagan narsalarni jazo strukturasini omma hal qilsin degan gap yo'q. Biz nima qilamiz? Payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'ramiz. Buni e'lon qilamiz. Bu hodisalarni noto'g'ri ekanligini aytamiz. Biz noto'g'ri bu deymiz. Dindan, diniy e'tiqoddan foydalanib siyosiy maqsadlarga erishish ichkarida bo'lsin, tashqarida bo'lsin noto'g'ri deymiz. Chunki bu dinimiz, payg'ambarimiz bizni nima deb haqorat qilsa qilsin, bizga nisbatan nima qilsa qilsin, payg'ambarimizni haqorat qilmasin deymiz. Lekin mana shu o'rinda hali aytdim, ikkiga bo'lingan yo ikkiga bo'lishlikka harakat qilayotgan guruhlar bor. Men sal qo'porroq qilib bo'lsa aytaman, o'sha ikkiga bo'lishga harakat qilayotgan guruhlar orqasida Fransiya o'zi turibdi. Fransiya xohlayapti, shu kimdir chiqib yana kimnidir portlatsa, kimdir chiqib kimnidir yana qonini to'ksa,
çıkıp aytadı, mene İslam dini hakkında biz bunlarını katıl degeni deyik. Rasaken mi deyiş için kütü oturuptu hazır. Oyun bu. Bu gapni gapirsangiz nima deyapti ular? O'sha Fransiyani puli bilan harakat qilayotgan radikallar. Qo'shtirmoq ichida aytayapman buni. Ular aytayaptiki, sen payg'ambarimizni muhabbat qilmas ekansan. Oy, muhabbat bir odamni o'ldirish bilan bo'lmaydi. Muhabbat düşmanning siyosiy makriga o'ynab qolish bilan bo'lmaydi. Yana aytaman, muhabbat bir odamni rasmini chiqarib, mashinasini oyog'ining tagiga qo'yish bilan bo'lmaydi. Bu muhabbatlik odam emas. Bu aslida o'sha düşmanning makriga o'ynayotgan odam. İmam G'azoliy aytadilar, Muhammadul G'azoliy aytadilarki, düşmanga xizmat qilish uchun xoin bo'lish shart emas. Ahmoq bo'lsang yetadi deganlar. Ahmoq bo'lsa yetadi. Ahmoqlar shu xizmatni qilyapti. Endi Fransiyani butun boshli aholisi bilan düşman emasmizki biz. Ular bilan bizni aloqalarimiz bor. Ya'ni 6 million musulmon xalq Fransiyada yashayapti. 6 million musulmon xalqining taqdiri bizni taqdirimiz. Musulmon bizni akamiz u, opamiz, singlimiz, bizni dindoshimiz. Ertaga hozir Fransiya buni foylab turibdi. Yana bitta shunaqangi ish bo'lsa, yana bu ishni qiladi. Chunki iqtidor qo'lida. 6 million musulmonga bo'lgan qatag'on bo'lsa, kim javob beradi unga? Qo'liga qurol ko'targanlar javob bermaydi. Ular har doim ularning qo'lida mardikor. Suriyani rasvo qilganlar shular, Iroqni rasvo qilganlar shular, Yamanni, Libiyani rasvo qilib, hozirgacha hali ham tavba qilmasdan qo'lida qurol bilan saklab yurganlar shular. O'yinni orqa tarafida, orqa jabhada dushman o'tiribdi. Ularni qo'liga qurol berayotgan, ur, o'ldir, so'y deyotgan ular. Islom dini ularga odam o'ldir demaydi. Demaydi, men tarixdan matnlardan keltirib beraman xohlaganicha. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni haqorat qilganlar to'g'risida 2ta 3ta dalil bor. U dalillarning birortasi haqorat qilgan zohoti o'ldirishga dalolat qilmaydi. Kutilgan boshqa narsalar, boshqa sabablar bilan qatl qilingan. To'g'ri, lekin bu ommatan hammaning qo'lidagi ish emas. Buni mahkama deydi, ya'ni davlat qiladi buni. Davlatning qarori bo'lish kerak bunga. Ko'chada yurgan odamniki emas. Ya'ni buni xulosasi shu. Bizning pozitsiyamiz, payg'ambarimizni yaxshi ko'ramiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni yaxshi ko'rish u kishining ta'limotlariga amal qilish bilan bo'lishligini aytamiz va payg'ambar alayhissalotu vasallamni karikatura qiladigan har qanday so'z erkinligi da'vosiga qarshimiz. Bu so'z erkinligi emas. Bu so'z erkinligi degani chegarasi yo'q erkinlik degani emas. Meni e'tiqodimga tajovuz qilsa erkinlik deyilmaydi. Meni erkinligimga qarshi nima bo'ladi? Bosim bo'ladi. Erkinlik bu kishining erkinligi chegarasida to'xtaydi menik. Bu kishining ham erkinligini men haqorat qilsam, u erkinlik emas, nima bo'ladi u? O'rmon hayoti bo'lib qoladi. Insoniy madaniy hayotdan o'tib ketadi. Bunga qarshimiz. Deyiladi. Umumiy ma'noda siyosiy o'yinlar ekanligini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Bizning e'tiqodimiz, tushunchamiz bu va faoliyatga undayotgan, o'ldirishimiz kerak, buzishimiz kerak deyatganlar o'sha siyosatga o'yin o'ynayotgan odamlar ekanligini bilib qo'yishimiz kerak bo'ladi.